Keyin, hurmatli obunachilar, hozir dim ko'p klientlarimiz haz etib borib dam olib yurgan направление Gruziyani Batumi shahrini turlarimiz 700 dollardan boshlanib turibdi. 4 avgustda bor, lekin joylar soni kam qolgan. 7 ночь, 8 gündüz bo'ladi. Ichida ikki dona ekskursiyasi bilan, yaxshi otellar bilan taxlab beramiz, xudo xohlasa. Batumiga borib недовольный bo'lib kelgan odam haligacha bo'lmagan. O'zi ham yozni kuni shunday природный, salqin yerlarda haz etib, aylanib, dam olib kelsangiz bo'ladi. Qora dengizni bo'yida joylashgan, shunday manzarali yerlari bor. Plyajlarga tushib, tog'li yerlarni aylanib, mazali ovqatlarni yeb kelasizlar, xudo xohlasa. Aloqaga chiqsangizlar, xudo xohlasa, tur paketlaringizni чётко etib tuzishtirib beramiz. Мгновенный подтверждение bilan chiqadi. Hech nima kutib o'tirmaysizlar, сразу tayyorlaysiz, чисто hamma dokumentingizni chiqarib, taxlab beramiz. Ko'raverasizlar.